Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, vatandoshlar. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston fuqarolari. Mening ismim Ma'rufjon. Sizlarga bu migratsiya haqida, qonunlar haqida bir yangiliklarni yetkazib borishga harakat qilamiz. Kanalimizni ochishim maqsadim shu. Mana hozirgi eng avj olgan muammolardan biri Belarusiya granitsasi Rossiya bilan. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz, O'zbekiston vatandoshlarimiz ham chiriz Belarusiya kelganlar, patentga ham topshirishdi, registratsiya ham qilishdi, ammo men ko'zim bilan ko'rmadim, eshitmadim ham kimga patent berilganligini. Va yaqinda bir yangi ma'lumot keldiki, shu 22-dekabrdan, shu yil 2020-sidan Belarusiya, Rossiya suxoputniy yo'llarini qonunan bekildi. Oldin pandemiya davrida ham даже Rossiya polniy hamma davlat bilan yopilgan paytda Belarusiya ochiq turgan. No, Rossiya ham ochiq turgan Belarusiya bilan. A Belarusiya O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston bilan ham ochiq turgan. Chunki u hech kim bilan granitsani yopmagan. Shu biz bosib o'tgan qiyinchiliklarga duch kelmasligilar uchun biz ham qo'ldan kelgancha to'g'ri ma'lumotni, yangi chiqqan qonunlarni sizlarga e'tirof yetkazib borish maqsadida bu kanalimizni ochdik. Endi nima demoqchiman? Hozirgi eng avj olgan yangiliklardan biri biz so'radik, yuristimiz bor edi biz ham o'zimizga tanish bo'lgan. Так, savol berdim. Это правда, что закрыли границу с Белоруссией bu yildan? А menga javob keldi. Правда, с 2017 года пересечение на земной границе России с Белоруссией иностранным запрещено deyapti. Bu hozir menga yurist tanishim hozir jo'natdi. Bu degani 2017 yildan boshlab inostranniy grajdanin Belarusiyaga keldimi, Rossiyaga suxoputniy kirishga haqqi yo'q degani. Agar kirsa ham, endi bilmadik, ular oldin migratsionniy karta 1 belaruskiy, Rossiyaga siz mana shu kartani beradi aeroportda pograничныйlar. Demak bu bundan nima demoqchi? Belarusiyaga suxoputniy kirish mumkin emas deyapti. U yerga uchib turib, peshkom kirib o'tish mumkin emas. Bu nelza deyapti. Только uchasiz Belarusiyaga, yana uchasiz Rossiyaga. O'sha Rossiyaga uchgan mahalingizda через Belarusiya sizga таможня, российский таможня sizga отдельный миграционный карта beradi. Chunki tushuntiraman, oddiy qilib Belarusiyaga uchasiz, Belarusiya почти avtonom respublika Rossiyaga qarshi. 90% juda ham yaqin davlat bir-biriga. Juda ham katta ko'p kelishuvlari bor. Союз таможенный, тем более Belarusiya, Qirg'iziston, Kazakhstan. Belarusiya granitsani hech kim bilan yopmagan. Hozir ham yopmayapti. Qaysi davlat yopsa Belarusiya bilan, ana shu davlat o'zi ichki grajdanlari uchun yoki Belarusiyadan keladigan grajdanlar uchun yopadi xolos. Rossiya fuqarosi Belarusiyaga kira oladi. O'zbekiston fuqarosi Belarusiyaga kira oladi deyman. Bu haqida hali yangi ma'lumotga ega emasmiz. Qisqadan qisqa shuki, mana yaqinda 2 oy oldin shu yili через Belarusiya kirib kelgan fuqarolarimiz bor. Bularni juda ham bir vahima qilib qo'rqitishdiki, shu endi deport bo'lasan, 2 yildan 5 yilgacha qamalasan. Da, men ham o'qib chiqdim bu qonunlarini. Shunaqa qarorlar bor ekan, 2 yildan 5 yilgacha qamoq jazosi yoki 5000 rubl shtraf i deportatsiya. Belarusiyadan kelganlar hozirgi paytda qanday vaziyatda bo'ladi? Nima qilishlari kerak deyapti. Bu vaziyatda sizlarga ogohlantirildi. Videoroliklar chiqarishdi yuristlarimiz migratsiyani himoya qilish bo'limidan Valentin opamiz familiyalarini esimdan chiqarib qo'ydim to'g'risi keyingi rolikda obязательно ism familiya o'chisalarini aytaman bu opamiz O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston fuqarolariga bесплатно yuridik xizmatlarini yordam berishga majbur shart demak nima demoqchimiz Valentin opaga bemalol obrashatsiya qilishlar mumkin, telefon qilib yordam so'rashlar mumkin. Qonunda hammasini biladi. Xo'p, Belarusiyadan kirib kelganlar fuqarolarimiz
Ogohlantırıldı tezde 20 10 gün olduğunu aytıldı ki 22-ci число geçe sizler Rusya Federasyonu tark etişlerin gerek. O şüphayette sizlerge hiç kim hiçinizi demezdi. Hazır indi eğer bu hakta malumatımız olsa elbette bir video rolü kılamız bir malumat veririz sizlerge. Bu hakta toşuna informasyon yok hazırca. Şunun için endi bundan bu yoga, yani 22-ci число geçe kirib, Cherez Belarusya kirib kelganlarni yurtdoshlarimizga ko'chada yoki ishxonada juda ham ehtiyot bo'lib yurishlarini iltimos qilamiz. Imkon qadar mana 1-fevralga suxoputniy darogani ochish kerak Rossiya bilan O'zbekiston. Mana shunga tayyor bo'lishlarini hozirda kutilmoqda shu oxirgi yangilik bo'lishi mumkin 1-fevralda. Agar 1-fevralda ochilib ketsa mashina yo'llari, yo'l transporti Rossiya Federatsiyasi bilan O'zbekiston Respublikasi bu demak 274-chi o'zgarishi mumkin yana. Avtomatik o'zgarishi ham mumkin. Chunki oxirgi eshitganimizda agar shu qonun kuchga kiradigan bo'lsa nima demoqchi? Qonunda registratsiya bo'yicha cho'zildi-ku hozir iyungacha 2021-chi 6-chi oygacha 15-chi iyungacha cho'zildi. Mana shu avtomatim 1-fevraldan 90 kunga o'zingizlar avtomatik hisob-kitob qilasizlar. Shunda adashishingiz mumkin emas. Agar shu anglashilmovchilikka kirib qolmaylik desalaring, bizni kanalda kuzatib boringlar. Oxirgi ma'lumotlarni va to'g'ri ma'lumotni yetkazishga qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Hozircha ma'lumotimiz shu. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Bizning kanalga obuna bo'linglar va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar. Rahmat. Sog' bo'linglar.